Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida aholiga axborot kutubxona xizmatini ko'rsatishni yanada rivojlantirish, kitobxonlikni keng ommalashtirish hamda kitobsevar millat umummilliy g'oyasini ro'yobga chiqarish nazarda tutilgan. Shu maqsadda bugun ta'lim maskanlarida o'quvchi yoshlarda kitobxonlikni shakllantirish, kitob mutolaasiga bo'lgan mehr-muhabbatni targ'ib etish maqsadida kitobxonlik haftaligi tashkil etilmoqda. Xususan Navoiy viloyatining Konomex tumanidagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'tkazilayotgan madaniy-ma'rifiy tadbirlar fikrimizga dalil. Ushbu tadbirdan asosiy maqsad yosh avlodning bilim olishi, ma'naviy-ma'rifiy saviyasini yuksaltirish, intellektual ehtiyojlarini qondirish, ularni yangilanayotgan O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi g'oyalari va vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda kitobning roli va ahamiyatini kuchaytirishdan iboratdir. Xuddi ana shunday kitobxonlik tadbiriga Sho'rko'l mahallasidagi 3-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi ham mezbonlik qildi. Bu seminar orqali biz kitobxonada yuritiladigan me'yoriy hujjatlar, bibliotexnika vositalaridan qanday foydalanish kerakligi bilan kitobxonachilar bilan fikr almashdik. Seminar davomida o'quvchilarimiz kuy-qo'shiqlar, she'rlar shu kitobxonada mavjud kitoblar orqali sahnalik ko'rinishlar namoyish etdi. O'quvchilar juda ham talantli, kitobga bo'lgan qiziqishlari juda ham yuqori deb o'ylayman. Bu seminarlar o'tkazishdan maqsad shu kitobxonachilar bilan fikr almashib, shu o'quvchilarni kitobga bo'lgan qiziqishlarini oshirish hamda kitobxonlik madaniyatlarini rivojlantirishdan iborat ekanligini yana bir bor amin bo'ldik. Mazkur mo'jazgina ta'lim maskani chekka hududda joylashgan bo'lsa-da, bu yerda bilimli va iqtidorli o'quvchilar juda ko'p. Tadbirda ana shunday iste'dodli yoshlar tomonidan sahnalashtirilgan konsert dasturi namoyish etildi. O'quvchilar o'zlarining she'riyat, musiqa va raqs ijrochiligi hamda aktyorlik mahoratini sahnada ko'rsatib berishdi. Bizning maktabimizda 36 nafar o'quvchiga 20 nafar pedagog xodim dars berib kelmoqda. Maktabimiz juda shinam. Maktabimizda o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini samarali foydalanish uchun fan to'garaklari, qiziqishlari bo'yicha, sport bo'yicha to'garaklar tashkil etilgan vaqtida olib boriladi. 10-sinf o'quvchisi Alibek va 11-sinf o'quvchisi Anara ikkalasi B2 daraja sertifikatga ega bo'ldi va 9-sinf o'quvchisi To'libek Bekariz ingliz tili fan bo'yicha tuman bosqichida birinchi faxrli o'rinni egallab, fan olimpiadasidan viloyat bosqichiga yo'llanma oldi. 5 tashabbus olimpiadasi bo'yicha tashkil etilgan sport o'yinlaridan maktabimizda shaxmat, shashka, tennis sport o'yinlari bo'yicha faxrli birinchi o'rinlarni egallab, viloyat bosqichlariga yo'llanma olib keldi. Kitobni suyib o'qi, ko'ngilga tiyib o'qi mavzusida kitobxonlik seminar tashkil etildi. Bu seminarni tashkil etishdagi maqsad maktab kutubxonalari o'rtasida tajribalar almashish va maktab o'quvchilarini kitobga bo'lgan qiziqishini yanada orttirish. Maktabda o'quvchilarni kasb-hunarlarga yo'naltirish va xorijiy tillarni o'qitishda o'ziga xos yo'nalish mavjud bo'lib, bu amalda o'z samarasini bermoqda. Ағылшын тілін білу дәрежесін анықтау бойынша B2 дәрежесін сертификатын қолға кіріттім. Маған ағылшын тілі мұғалімім бұл жолында көп көмектесті және маған көптеген білімдер берді. Біздің мектебімізде көптеген жағдайлар жаратылған оқу бойынша, тәлім бойынша және біздің мектебіміз ауданда, вилаятта жүлделі бірінші, екінші орындарды спорт бойынша, білім бойынша алып келуде. Мен және бос уақытымда тігіншілікпен де айналысамын. Қазақи түрлі нақыштағы көрпешелерді тігіп үйренемін. Бұны да мектепте түстен кейін, сабақ аяқталғаннан кейін үйірмелерде үйренгем. Келешекте осы ағылшын тілінен B2 сертификатым бар қазір. Болашақта C1 сертификатын алып, алыс шөл аумақтарына ағылшын тілі мұғалімі жетіспейді, сол жақтарға барып, мұғалім болып, шәкірт дайындағым келеді болашақта. Shuningdek, yoshlarda vatanparvarlikni shakllantirish, milliy armiyamizga hurmat va harbiylik kasbiga qiziqishini uyg'otish maqsadida chaqiriqqacha yoshlarni tayyorlash fani chuqur o'qitilmoqda. Mashg'ulotlarda saf tayyorgarligi, jismoniy chiniqtirish, yurtimizdagi harbiy o'quv yurtlari haqida o'quvchilarga to'liq ma'lumot berilmoqda. Bizning maktabimiz chekka hudud bo'lishiga qaramasdan juda ham ko'p sharoitlar yaratilgan va biz bundan samarali foydalanmoqdamiz. Men hozirda Vatan tayanchi harakati atriyati a'zosiman. Harbiy oliy ta'lim muassasasiga o'qishga topshiradigan bo'lsam, bizda 5%lik imtiyoz ham bor va undan tashqari chekka hududlik 68 balli ligota ham bor. Bu bizni o'qishga degan muhabbatimizni yana ham kuchaytiradi va oldinga harakat qilishimizga undaydi. Ingliz tilidan milliy sertifikatdan B2 sertifikatni qo'lga kiritdim va kelajakda
iqtisodiyot universitetiga topshirish niyatim bor va bunga mening sertifikatim umumiy balni yarimini qoplab beradi va hozirda matematika faniga tayyorlanmoqdaman. 33-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi tuman markazidan 300 km olisda Qo'shquduq ovulida joylashgan. Ushbu maktabda Andijon tajribasiga ko'ra, har kuni maktab rahbariyati tomonidan o'quvchilarni kutib olish, ertalabki saflanish tadbirlarida davlatimiz madhiyasi ijro etiladi. Bugungi kunda maktabimizda 99 nafar o'quvchi bo'lib, ularga 20 nafar pedagog dars berib kelmoqda. 2023-2024 o'quv yilida 4 nafar 11 sinf bitiruvchilarini oliy ta'lim muassasalariga tayyorlash uchun abituriyent shtabi tashkil etilib, tizimda ishlar olib boriladi. Har hafta payshanba kuni diagnostik testlar olib borib tahlil qilinadi. Maktabimizda yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunni tashkil etish bo'yicha musiqa, rassomchilik, adabiyot, qo'g'irchoq, drama teatrlari, sportning futbol, voleybol, shaxmat, shashka hamda kitobxonlik, she'rxonlik, xotin-qizlar ish bilan ta'minlash maqsadida pazandachilik jami 21 ta to'garak o'z faoliyatini olib bormoqda. Maktabda o'quvchilar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida 5 ta muhim tashabbus asosida to'garaklar faoliyat ko'rsatmoqda. Texnologiya fani o'qituvchisi pazandachilik va yumshoq mahsulotlardan turli gul va buyumlar yasashni o'rgatayotgan bo'lsa, informatika xonasi zamonaviy kompyuterlar bilan ta'minlangan bo'lib, Wi-Fi uskunasi o'rnatilgan. Yoshlar internet orqali o'zlari uchun kerak bo'lgan ma'lumotlarni va kitoblarni topib o'qishlari mumkin. Maktabimizda to'garaklar doimiy olib boriladi. Unda rassomlik, sport, musiqa, she'rxonlik va kitobxonlik yo'nalishlari bor. Men bo'sh vaqtimni mazmunli o'tkazish maqsadida 5 tashabbusdan tashqari fan to'garaklariga ham qatnashaman. Shu to'garaklarga qiziqishimning orqasida tuman bosqich olimpiadasida faxrli 3-chi o'rinni egalladim. Mening maqsadim kelajakda o'zbek tili fan o'qituvchisi bo'lish. Bizning maktabimizda har kuni Andijon tajribasini joriy etish bo'yicha maktab rahbariyati tomonidan o'quvchilarni maktab ostonasidan kutib olish, ertalabki saflanish tadbirlari hamda davlat madhiyasini ijro etish bo'yicha darslar boshlanmoqda. Bundan maqsad o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda vatanga bo'lgan his-tuyg'usidir. Bundan o'quvchilarga bo'lgan katta e'tiborni ko'rishimiz mumkin. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ingliz tili faniga qiziqaman. Kelajakda maqsadim oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirish hamda ingliz tili o'qituvchisi bo'lish. Kitobxonlik haftaligi doirasida ushbu maktabda ham madaniy tadbir tashkil etildi. Unda tumandagi barcha umumiy o'rta ta'lim maktablaridan kelgan kutubxonachilar ishtirok etdi. Amaliy seminarda maktab kutubxonasida yo'lga qo'yilgan ishlar bo'yicha ma'lumot berilib, kutubxonachilar o'zaro tajriba almashishdi. Haftalik yakuni bo'yicha konsert dasturi uyushtirilib, iqtidorli o'quvchilar tomonidan she'r, qo'shiq, raqs va sahna tomoshalari yig'ilganlar e'tiboriga havola qilindi. Xuddi shu kabi kitobxonlik targ'ibotiga oid tadbirlar tumandagi barcha maktablarda yuqori saviyada tashkil etildi. Haftalik doirasida nafaqat kitobxonlik, maktablarda tozalik va obodonlashtirish, yashil makon dasturi doirasidagi yumushlar, kasb-hunar to'garaklari faoliyati o'rganilib, maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi uslubchilari tomonidan amaliy tavsiyalar berildi. Xullas, bu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'quvchilarda kitobga bo'lgan mehrni uyg'otish barobarida tanlagan kasb-hunari bo'yicha mahoratini oshirish hamda iste'dodini namoyon etishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.